Heytkagh'ning hikayisi. Heytkagh'ning tarixini qarindoshlarımızning ko'pinchisi azdur ko'pdir bo'lsin biladi. Heytkagh'ning tarixi haqida to'rlarimizda hozirgacha yetkidak uchurlar bo'lg'achqa, bu yerda tarixning texi ancha ma'lum bo'lmagan parchalar haqida so'zlaymiz. Siz Heytkagh'ning o'zini ko'rmagan bo'lsangizmi, rasmini ko'rgan. Undaqda uningga diqqat qilib qarab baqqanmi? Uning o'ng va so'l taraflarining teng emasligiga diqqat qilganmi? O'zingizga savol qo'yib baqqanmi? Bizning hikoyamiz dal mushu nuqtani cho'r degan holda so'zlanadi. Uyg'ur binokorligida bu tipdagi qurilishlar odatda ikki tarafi teng, ya'ni simmetrik holda selinadi. Halbuki Heytkagh bir o'rnak bo'lishga loyiq qurilish bo'lishiga qaramay, uning ikki tarafi bir-biriga jipslashmaydi. Heytkagh qovuqining o'ng taraf munarg'i bo'lgan arliqi, so'l taraf munarg'i bo'lgan arliqidan ko'rinarlik uzun. Bu qurilishni loyihalagan me'morlarning diqqatsizligi yoki boshqa sabablardan bo'lmasdan odamni o'yga soladigan bir oddiy voqea bosh me'morni Heytkagh jamoasini mana mushundaq tasarlashga majbur qilgan. Heytkagh milodi 1442-yili kichik bir masjid altida maydonga kelgan. Hozirgi ichki masjid ashu dastlabki qurilishning o'rni deb qaraladi. Sayyidiya sulolasi davrida Heytkagh'ning hozirgi ko'rinishi maydonga kelgan. Hijriyaning 944-yili, ya'ni milodiy 1558-yili Qashqar hokimbegi Obul Hodibek masjidni kengaytib, jamiga aylantirgan. Ayni chaqda hokimbekning buyrug'i bilan Heytkagh'ni loyihalagan ustalar qurilishning ikki yiqini teng qilib sizgan bo'lsa-mu, qurilish boshlashda qiyinchilikqa yo'liqqan. Jamining so'l tarafida o'ltirishliq bir tul ayol bo'lib, uning uyi jamining bir buling'iga to'g'ri kelib qolgan. Munosabatli xodimlar ko'p tirishchanlik ko'rsatgan bo'lsa-mu, uyning egasi bo'lgan tul ayol uyning o'rnini berishga unamagan. Xodimlar to'lamni ortiq berish, tahdid silish vositalari bilanmi u ayolni ko'chirib yetalmagandan keyin bu da'vo cho'ngiyib Qashqar qozisining oldiga borgan. Qashqar qozisi tul ayolning islomdagi va Uyg'ur an'anasidagi huquqiga asosan toki ashu ayol rozi bo'lguncha uyning cheqilishini cheklagan. Qashqar hokimi bilan tul ayol o'ttirsidagi bu cho'ng da'voda qozi hukm chiqarib, hokim tarafni tul ayol egiligidagi uyning tomlariga tilla chaplab chiqib, qanchalik tilla bilan tomlar to'ssa, shuncha tillani uyning haq qilib ayolga berishga buyurgan. Lekin bu hukmmi asli maqsadi ko'proq pul elish bo'lmagan ayolni yanada rozi qila olmag'achqa, qurilishni yana kechiktirishning o'rniga ustalar boshqa chora o'ylab, oxiri Heytkagh'ning oldi so'l tarafini qisqaroq loyilab turib, keyin to'liqlash maqsadida hozir biz ko'rgandek salgan. Shunisi, keyingilar Heytkagh'ni necha qatim remont qilgan bo'lsa-mu, ammo shu chaqda silingan holatini davomli saqlab qolgan bo'lg'achqa, Heytkagh tariximizdagi nurg'un ishlarning guvohchisi bo'lgan obidiylik qurilish bo'lib qolgan. 400-500 yil burungi jamiyat bugungilarning nazarida hozirgidek qonun tuzumlar nisbatan kuchli bo'lgan, inson huquqlari ko'proq ta'kidlanadigan odil jamiyat bo'lmasligi mumkin. Shunisi, adolat nuqtasidan olganda necha yuz yil ilgirki Uyg'ur jamiyati Xitoy idora qilayotgan Uyg'ur jamiyatidan ko'p odil edi deyishga haqqimiz bor. Qashqarni taraqqiy qildirish nomi ostida millionlagan Uyg'urning qarshiligi va xalqaro jamiyatning inkoslariga qaramay, Qashqardagi necha yuz ming Uyg'ur uylardan majburiy ko'chirib etilgan, necha yuz yillik tarixga ega uylar cheqib tashlangan. Bu ikki ish o'rtasidagi farq naqadar zo'r. Amdilikda bo'lsa, Uyg'urlarning an'anaviy uy joylari va masjidlari ochiq-oshkora cheqib vayron qilindi. Manju imperiyasi bu zaminni ishg'ol etgandan tortib, bu yo'qotishlar davom qilib kelyotdi. G'arbiy Turkistonda, Samarqand va Buxorolarda hozirgacha saqlanib qolgan ajdodlarimizning tavarik qurilishlari nima uchun bu zaminda saqlanib qolmadi? Texmi ko'p bo'lishi kerak edi-ku. Heytkagh haqidagi bu hikoya Qashqar tarixiga oid ba'zi kitoblarga kirgizilgan. Qiziquvchilar bu hikoyani
hozirgi tangsiz tuzum ostida yuz berayotgan nurg'un ishlarga selishtirib baqsa bo'ladi. Biz insonlikni va insonning qadr-qimmatini hammaning ustiga qo'ydigan millatning avlodlari. Heytkagh haqidagi bu hikoya bizga mushu ideyani yo'rtib berdigan nurg'un hikoyalarimizning biri faqat. Tariximizning bir qismi bo'lgan qurilishlarning yo'qotilishi bizni qayg'uga soladi. Ammo madaniyatga boy ro'yimiz mavjudli bo'ladi ekan, kelgusida bu qurilishlarni qaytadan yana sola olamiz.